Imorat qurdirayotganda imoratda albatta loyihasini mutaxassis bilan maslahatlashgan holda mutaxassisga qildirasiz. Endi imoratda loyihasi tayyor bo'lgandan keyin, tasdiqdan o'tgandan keyin u loyihani albatta siz qurilishdan umuman xabaringiz bo'lmasa, albatta prorabga topshirganingiz ma'qul bo'ladi. Sababi prorab u loyihani olgandan keyin birinchi loyiha asosida loyihani to'liqligicha o'qib oladi va qanaqa imoratni qurishi va albatta nimadan boshlashni biladi. Prorab usta gaplashadi, o'sha ustaga birinchi qiladigan ishi ustiga nima kerak bo'ladi? Material kerak bo'ladi. Endi prorab materialni, ya'ni armaturadan boshlab turib tumkigacha qayerdan nima olishi, qancha olishi, qachon olib keltirishi, logistikalarni hammasini o'ylagan holda sizlarga to'liqligicha o'shani imoratingiz qurilishida ketma-ketlikda yo'nalishlarni qo'yib beradi. Endi siz misol uchun davlat ishida ishlaysizmi yoki boshqa o'zingizni tadbirkorchiligingiz bilan shug'ullansizmi, bemalol boshingizda qotirib o'tirmaysiz. Keyin imoratni qurilishida boringki, mana shunaqa korobka holatini qurayotganingizda, qo'pol qilib aytganda, korobka holatini patkuluvchi holatida bemalol prorabga topshirsangiz bo'ladi. O'shanda siz ustadan ham, brigadirdan ham yoki o'sha imoratingizni qurayotgan odamlardan ham so'rab o'tirmaysiz. To'liqligicha kafolatlangan holatda prorab u imoratingizni korobka holatini qurishni bo'yniga oladi va siz bir marta, bir kunda bir martami, bir haftada bir martami, ya'ni imoratingiz qurilib to sizga loyihaga asoslangan holda korobka qismini topshirguncha faqat prorab bilan ishlaysiz va undan so'rab olasiz. Albatta imoratingizni hamma javobgarligi ham shu prorabni bo'yniga tushadi. Yana bir marta eslatib o'taman, imorat qurdirmoqchi bo'lsanglar, bu sohadan umuman o'quvinglar yoki ma'lumotinglar bo'lmasa, albatta yaxshi prorabga murojaat qilinglar va imoratingizni kalitini o'sha prorabga topshiringlar. Korobka qismini tayyor bo'lgandan keyin o'sha prorabga bergan kalitingizni o'zidan olib, u yog'ini o'sha prorabni o'zi bilan gaplashgan holda yoki boshqa o'zingiz ustalar olib kelib, davomini, ya'ni отделка masalasini ham o'zingiz misol uchun bemalol qilsangiz bo'ladi. Lekin imoratni qurishdan oldin albatta loyihani mutaxassisi va o'sha loyihaga asoslangan holda imoratingizni prorabga qurdiring. Salomat bo'linglar.